Chery Tiggo 8 Pro Max'ni biz shu yerga olib chiqdik. Bizda yengillik bor. 5 344 000 so'm oylik to'lov bilan shu mashinani olib chiqib ketsanglar bo'ladi. Endi bitta обзор ga o'taylikchi. 7 ta o'rindiqli oilaviy krossover. Shahardami yoki sayohatgami haydashga juda qulay mashina. Uzoq sayohatga chiqqaningizda charchog'ingizni olish uchun shu сиденье da yana massaj ham o'rnatilgan. Shundoq yoqasiz, o, mazza. Hamda голосовой ассистент. Привет, Черри. Открой люк. Привет, Черри. Открой все окна. Oldi va orqada независимый подвеска. Bu esa sizni har qanaqa ob-havo va yo'lda qulay olib chiqib ketadi. Agar siz bagajnik manga kichkina bo'lib qoladi deb o'ylayotgan bo'lsangiz, bu asli noto'g'ri fikr. Chunki 3-qatori siz bundoq qilib yotqizib qo'yib, 400 litr bagajni ishlatib ketsangiz bo'ladi. Sizni ham boshingizni qotirib o'tirmaymiz, direktga yozinglar demaymiz. Kommentariyani ochasizlar, plyus belgisini qoldirasizlar, biz sizlarga grafikka jo'natib yuboramiz. Biz sizlarni Chery Chilonzorda kutib qolamiz. Sog' bo'linglar.